Assalomu alaykum, девчонки. Mana shu mashhur videoyimni og'zaki o'zim tushuntirib bermoqchiman. Mana qaynoq suv, gelli suv, qaynoq suvga yuviladi. O'zini sxemasi bo'yicha yuviladi bu. Buni tovar olingandan keyin men o'zim tushuntirib beraman. Вот, mana bu trusimizni ko'rdinglar, qanaqa yag'ri chiqib ketgan, yuvilmagan desam ham bo'ladi. Klientimizga yuving desak, qo'rqdilar, yuvdim, ketmadi dedilar. Mana o'zim yuvib, mana ko'rsatib beryapman. Mana yuvdik, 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 yuvdik. Mana ko'rishinglar mumkin. Shunday yaltirab, чётко bo'ldi rangi. Mana bir расклад bilan solishtiringlar, oldin qanaqa bo'lgan, hozir mana qanaqa rangi bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi? Вообще dahshat bu. Tillani lyuks kopiyasi, probali bijuteri, garantiyali bijuteri bo'ladi. Garantiya beriladi. Ranglar o'zgarib ketmaydi. Ko'p-ko'p yuvib-yuvib turish kerak, qizlar. Troslar, uzuklar, har narsamiz bor. Mana muzdek suvda yaxshilab yuvib, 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 yuvib tashlab, mo'miqli sochuvda yokida fenda quritishinglar kerak. Qurib olishinglar kerak emas. Mana ko'ryapsizlarmi? Yaltirab chiqdi. Judayam zo'r. Menga judayam yoqdi o'zimni ishim. Mana yuvib, chiroyli bo'ldi, qizlar. Mana aytgan sxemam bo'yicha yuvsanglar, mana shunaqa yaltirab qoladi tovaringlar. Tovar sotib olingandan keyin bu sxema tushuntirib beriladi. Mana mazza qilib patib taqib yurasizlar, qizlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana brasletni ham yuvib, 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 чётко rang qildik. Agar videom yoqqan bo'lsa, like va подписка kutaman.